Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzuimiz basseyn ximikatlari bo'ladi. Bu mavzu basseynni dorilariga oid va qanaqa holatda solishligini tushuntirib o'taman. Birinchi o'rinda bizaga basseynimiz uchun tester kerak bo'ladi. pH minus, flokulyant, algitsid, bakteritsid, 3 в одном, 2 в одном va bu yoqda antimineral bor. Bularning hammasini ketma-ketlik tushuntirib o'taman. Suvni normasi, basseyn normasi 7.2, 7.4 pH normasi bo'ladi. Bizada O'zbekiston hududida doim hamma joyda 8 dan baland yuradi. Shuni hisobiga tester kerak bo'ladi. Shu norma bo'yicha mana shu pH minusi solinadi. Bu pH minusimiz 100 kubaga 1 litr 0.2 koeffitsient tushirishlik uchun ishlab chiqarilgan va undan keyin bizada flokulyant, bu flokulyantimiz basseynni mikro kirlarni, ko'zga ko'rinmaydigan kirlarni bir-biri bilan birlashtirib cho'ktirishlik uchun ishlab chiqarilgan va buni solgandan keyin, 1 litr 100 kubaga mo'ljallangan, buni solgandan keyin, bundan keyin пылесос qilishlik uchun kerak bo'ladigan ximikat. Buni xalq tilida oq suv deyiladi. O'zi nomi flokulyant. Undan keyin bu yoqda algitsidimiz, bu algitsidimiz o'sha basseynni shilimshiq, плесень deyiladi. Shu плесень uchun ishlab chiqarilgan vosita, bu ham 1 litr 100 kubaga mo'ljallangan. Xo'p, undan keyin bizada yangi ishlab chiqarilgan bakteritsid, o'zi bizada bozorda, O'zbekiston bozorida asosiy xlordan yo bo'lmasam tabletkalardan foydalaniladi. Bu oqibatida dori solingandan, basseynga dori solingandan keyin ko'z achishi, yoqimsiz hidlar bo'ladi. Shularni bizani mijozlarimiz ko'p savol berishgan. Shuni o'rniga nima bor degan. Shuni o'rniga biza bakteritsid maslahat beramiz. Bu bakteritsidimiz pH normasiga qaramaydi. Misol uchun, pH normanglar 8.4, 8.2 bo'lsa ham, buni solsanglar, buni o'zi quvvati 100% ta'sir qilaveradi. Lekin xlor soladigan bo'lsanglar, xlor ta'sir qilishligi foizi juda ham past bo'lib ketadi. Sababi xlor solishdan oldin aytadiki, pH normasini 7.2 yo 7.4 normaga solasiz, ta'sir qila oladi degan qonuni bor. Shuni hisobiga bizada bakteritsid maslahat beramiz. Bakteritsid hidi yo'q va eng yaxshi tarafi pH normasiga qaramaydi. Tez ko'pchilik tester ishlatishni bilmaydi. Shuni hisobiga mana bu dorini solinadigan bo'lsa, ta'sir qilaveradi. 1 litri 100 kubaga mo'ljallangan bu ham. Undan tashqari bu yoqda dorimiz 3 в одном, algitsid, bakteritsid, flokulyant. Bu yerda uchalovi narsa 1 litrga jamlashgan. Bu 100 kubaga mo'ljallangan. Ya'ni bir mijoz uyga kelib, xohlagan payt shuni solib, ko'p mehnatsiz shuni solsa, basseynda mikrob o'ladi va kirlar cho'kadi va o'sha плесень ham yo'q bo'ladi. Bu juda ham qulay. Va Intex basseynlarga maslahat beriladi. Asosiy filtri yo'q basseynlarda shuni solinsa, сразу bir 5-6 soat ichida effekti bo'ladi. Keyin keyingisi 2, 2 в одном. Algitsid, bakteritsid. Bu esa bu ham o'sha mehnat kamaytirishlik uchun va juda ham qulay. Bakteritsid, algitsid, bu ham o'sha basseynni kirlarni yo'q qilishlik uchun, o'ldirishlik uchun, mikroblarni va плесень larni o'ldirishlik uchun ishlab chiqarilgan, yo'q qilishlik uchun. Va bu yoqda antimineral. Ko'p basseynlarda pH normasini tushunmaganligini hisobiga yo bo'lmasam suvni tushirganlaridan keyin kir hosil bo'ladi. Mayolikani chetlarida antimineral bo'ladi, mineral hosil bo'ladi. Shu mineralni yo'q qilishlik uchun ishlab chiqarilgan antimineral. Bu hozir bizada xalqda asosiy kislota rivojlangan. Shu bu antimineral kislotadan ozgina kuch quvvati pastroq va hidi yo'q bu narsani. Juda ham qulay. Sizlarga bergan ma'lumotimiz qiziq bo'lgan bo'lsa, bizani kuzatishda davom etinglar va biza bilan bog'lanmoqchi bo'lsanglar, quyidagi raqamlar orqali bog'lansanglar bo'ladi.